Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum bizni kuzatib turgan kuzatuvchilar. Surpriz tabriklar agentligi yana bir galdagi baxtli xonadonga albatta musofir yurtlarda yurgan Turkiya davlatida yurgan Shahrizohon opamizning nomlaridan bugun volidai muhtaramalari E'tiborxon onajonimizni baxtli kunlar bilan tabriklaymiz. Va qolaversa kelinlari Gulxayxonni ham bugungi baxtli kunlari, shukrona kunlari bilan tabriklab, opamizning nomlaridan chiroyli guldastalarni topshiramiz. Aytiladigan qo'shiqlarimiz, she'rlarimiz hamma-hammalari bugungi qirolichalarimizga bag'ishlanadi. Ilohim onajonimiz 100 yoshlikka kirsinlar. Har doim yaxshi kunlar bosh bo'lib yurish nasib qilsin. Musofir yurtlardan Shahrizohon opamiz ham kesalomon yetib kelsinlar. Surpriz tabriklar agentligi sizlar uchun har doimgidek xizmatda. O'zingizni kutib turing. Assalomu alaykum. Muhabbatdan so'z ochsangiz onadan boshlang. Chunki onasini sevmaydigan insonning muhabbati yolg'on bo'ladi. Onajon, siz yozib bo'lmas, gapirib bo'lmas muhabbatsiz. Sizning mehringiz oqib turgan daryoga o'xshaydi, ona. Kamaymaydigan, to'xtamaydigan mehr sizning mehringiz. Yo'q, adashdim. Daryo emas, poyoni yo'q ummonga o'xshaydi, onajon. Odamlarning barchasi oddiysiz, siz esa qalbim rohatsiz. Zamzamimsiz onajon. Shodliklarim sig'may ketsa tanamga, bolam deya kirib kelsa xonamga. Farishtaga o'xshar deyman aslida, farishtalar o'xshar mening onamga. Ming donodan o'tib tushar zehni bor, dunyolarga yetib ortar mehri bor. Allasida o'zgacha bir sehri bor, farishtaga o'xshar deyman aslida, farishtalar o'xshar mening onamga. Assalomu alaykum E'tiborxonona. Bugungi baxtli kunlaringiz muborak bo'lsin. 18 yoshingizdan tabriklagani keldim sizni. Qarshi javob qo'ying bitta. Farzandlaringizni baxtli kamolini ko'ring, dunyo tirgincha turing bugun. Sizni o'g'illaringizni, hamma-hamma yaqinlaringizni va qolaversa Turkiyada davlatida yurgan Shahrizohon nomlaridan keldim tabriklash uchun. Dunyo tirgincha turing, hech qachon kasal bo'lmang. Otam bilan birgalikda qo'shiq alinglar. Hozirgi aytadigan qo'shig'im albatta farzandlaringizni nomlaridan qabul qilasiz va mana shu chiroyli guldastalarimiz ham shaxsan siz uchun onajon o'rningiz bo'lsin. Marhamat. Bemor bo'lsa agar uzoq, titroq bo'lsa tanamni, Robbim ayla ehtiyot, xasta qilma onamni. Ularsiz yashash og'ir, dinla bir bor nolamni. O'tiraman ey kargim, xasta qilma onamni. Xudoy bo'ladi. Bugun qizingizni ham tug'ilgan kunlar ekan. Gulxoya bonishatdimi Gulxoya xon? Qalla. Keling, onajon oldilariga o'ting. Ilohim akam bilan birgalikda qo'sha qaringlar. Farzandlarning baxtu kamolini ko'ringlar. Bugungi baxtli kunlaringiz sizga ham muborak bo'lsin. Mana shu chiroyli guldastalarni Shahrizohon opamning nomlaridan qabul qilib olasiz. Dunyo tirgincha turing. Baxtli bo'linglar. Chinakam qirolichalarimiz, malikalarimizni baxtli kunlar bilan, shukrona kunlar bilan tabriklaymiz. Har doim mana shunday yaxshi kunlaringizda kelib, sizni tabriklab, farzandlaringiz nomlarida ko'nglingizni ko'tarib yurish nasib qilsin onajon. Dunyo tirgincha turing ilohim. Allohning baytlariga birgalikda oilaviy ham oilaviy borish hamma-hammaligi nasib qilsin. Ilohim dunyo tirgincha turing. Hozir onajonimga so'z beraman, sizni tabriklab qo'yadilar. Onajon, tabriklab qo'yasiz onajonimni va Gulxayxonni. Duo qilib qo'ysangiz ham mayli. Tabriklab, tug'ilgan kunlar bilan. Alayhissalom, ham ma'rifatli chekkanlar, ham qasam bilan. Yoshlik davrimda shimilib, o'zim kelin qildim. Kelin bo'lganiga rahmat.
onam sizga yaxshi qaragan uchun, yaxshi mehr bergan uchun, onam mo'zlariga ham shunaqangi chiroyli kelinlar bergan. Ilohim, ularga siz qanday yaxshilik qilgan bo'lsangiz, mana shu keliningizdan ko'ring ilohim. Ona, dunyo turguncha turing. Aka, keling, tabriklab qo'ying. Kupunu kursunlar, doyum bize hoş hoş bulup yanımızda yürüyün ilahım ona. Sevgiz kalk, sizem olarak sevgiz kalk. Sizden tuğulgen ikiniz muharebesin, nakavuşlar kupunu kursunlar. Mihrinizden yaşlar bir roman, mağrur kadem taşla bir roman. Dünyadaki en güzel hayal, ona can, sizni juda yaxshi ko'raman. O'z dardimga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo. Ayta olmadim shu so'zni g'oho. Ona can, sizni juda yaxshi ko'raman deya Shahnoz opa musofir davlat bir deb so'rayman. Shahbozbek juda ham ko'p surpriz loyihasida baxtli onalarni ko'ryapman. Ana shu baxtli onalarni qatorida 14 aprel sanasidan boshlab mana Ehtiborxon onajonim ana shu baxtli onalarni qatorida tursinlar deya yana bir dona qo'shiq iltimos qilganman. Mansurat opa, qanday chiroyli tabriklar bilan, qanday chiroyli so'zlar bilan Ehtiborxon onamni tabriklaysam, Shahbozjon, mana onajonimga ta'riflash ketir ojiz. Onam baxtimga sabab bo'lsin. Dunyodagi eng go'zal ayolim har bir farzand uchun onasi bo'lar ekan. Onalarning eng go'zali mana onam, onalarning eng go'zali mana onam. Onalarning eng go'zali mana onam, ko'zga suraylik sizlarni, jonim onam, jonim onam. Onalarning eng go'zali mana onam, ey mana onam, ko'zga suraylik sizlarni, jonim onam, jonim onam. Sizlar durdona ginam, bitta yu bir dona ginam. Sizlar durdona ginam, bitta yu bir dona ginam. Boshimda parvona ginam, jonim onam, jonim onam. Boshimda parvona ginam, jonim onam, jonim onam. Onalarning eng go'zali mana onam, ey mana onam, sizlar durdona ginam, jonim onam, jonim onam. Bizler uchun kecha kunduz harom bila bilmagan. Onalarning eng go'zali mana onam, ey mana onam. So'zlari durdona ginam, jonim onam, jonim onam. Onalarning eng go'zali mana onam, ey mana onam. So'zlari durdona ginam, jonim onam, jonim onam. Joningga jon berishim. Ishonmasang oynadan so'ra. Oppoqda kelisharim. Qo'llarimda qaynoq yuragim. San tomonga bilmoqdam. Boshimda uyalmasam. Sevarkanday chiroqdan. Ilohim, dunyo turguncha turing. Ehtiborxonani bugungi ishtirokchilaringiz yana bir bor muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Farzandlarni baxtu kamollarini ko'ring. Hech qachon kasal bo'lmang. Yaqinlardan bir ismini eshitamiz, tabrik bo'lsin. İlohim, dünyadan kelgan siz ilohim mana shunaqangi chiroyli qilib tabriklab yurish bizga har doim nasib qilsin. Farzandlarni, nabiralarni, hamma-hammalarni baxtu kamolini ko'ring. E'tiboringizga markazda surpriz loyihasi yigitlar ijodkorlari bo'lishdi. Qimmatli vaqtingizdan olganimiz uchun ming bor uzr so'raymiz. Qirolicha bu mening onam bo'lar. Ilohim, har doim qirolicha bo'lib yuring onajon. Instagram rasmlariga muhrlaymiz, birgalikda hamma